Xullas, bizada muammo. Mana shu furani nimadir qilishimiz kerak. Mana shu fura yo'lni to'sib qo'ydi. Chiqa olmayapti. Tepaga ham chiqa olmayapti, pastga ham yura olmayapti. Onasini emsin. Probka bo'yotibdi. Endi hozir-ku yaxshi, ozginchadan keyin mana bular yaxlaydi. Hozir mana bilt-bilt bo'lib turibdi. Mana qaranglar, fura dumalaganmi? Yomon dumalabdi lekin. Bu ancha oldin dumalaganda, keyin yana qor yog'gan, qaranglar. Qor yog'ib yopib qo'ygan. Hozir mana hamma itarmoqchimiz mana. Bosqilay. Ha, itaramiz ham mashinani hozir. Furani. Bor, itaveraylik shundoq mashinani. Bo'ldi, давай, itaramiz. Kelinglar. Hayda, ey. Ketdi. Voy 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 voy. Hayda, hayda. Joyida, joyida qayryapti. Hayda, hayda, ket, ket, hayda. Ya, ularning chiqdi. Bismillah, давай, давай, давай. Hayda, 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 ket. Furani itarib chiqishganini ko'rganmisizlar? Ha, shuncha odam. Bismillah, turing, turing.